Ko'pda 1100 ta bedanani 75 ming dollarga sotiladi aka ukalar. Endi bularnichi yaxshi tarafi ichidan ishqibozlari bo'lsa, 200 dollardan beraman deyaptilar. 200 dollardan haqiqiy ishqiboziga olib sotarga emas, ishqiboziga boqaman degan aka ukalarimga beraman. Agar rossagasi o'sha Toza liniya. Ham toza ekan, ham avtomat bo'lyapti sayrayotganda. Italiyadan o'zim uchun o'zim olib keltirganman bu liniyani. Hech kimning liniyasi emas. Xudo xohlasa olib, boqib, baraka topasizlar. Man qushlarimni bilgan odam biladi, xudo xohlasa olib omadinglarni sinab ko'ringlar. 200 dollardan haqiqiy ishqiboziga beraman. Makonini ham Bularni narxini otasini 12 ming dollarga ham sotilmayapti. 12 ming dollarga bermayapman. Xudo xohlasa Otasini. Otasini. Aka, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'ryapsiz. Gap Xudo xohlasa mehnat. Bu mehnat. Bu darajaga O'zmas lekin bu shunchalik. darajaga chiqazib qo'yish oson emas. Xudo xohlasa mana bir yillik mehnatimiz. Ey, mannodiylar manga yoqdi bor. Mana bu yerda ko'rsatgan. Hali korxonaga solinmagan mingtadan oshiq bor, общий. 1100 ta. 1100 ta bor ekan, Mana. общий. Shu yerda o'zi sayrayapti. Ha, to'rt qo'lga solinmagan.